Rachel. Merhaba Zeynep. Zeynep. Zeynep de bana bak Zeynep. Zeynep ne beynir ya? Resim çekiyorum, merak etme. Bak bak bak, yiyorum senin attıklarını. Gördün mü? Bitti mi? Ay canım canım. Assalamu alaikum. Hammaga İstanbul'da en chiroyli parkiga geldik. Her yili bu yerda lola sayli bu o'tkaziladi ve maska takış gerek. Takışmışlar. Ve hazır sizlarga maska park ko'rsataman. Juda ham chiroyli joyli. Sohilda joylashgan Emergan parki. 2010-yildan beri adashmasam botga shu lola sayli tashkil qilinadi va biz har yil kelardik. Faqat o'tgan yil kela olmadik karantin bo'lgani uchun. Bu yil innindan karantin boshlanadi. Karantin boshlanmasidan bir aylanib olaylik dedik. Parktamızı ve
odam unaqa ko'pmas. Oldin oyoq qo'yishga joy bo'lmas edi. Juda ham chiroyli joylar ko'rganingizda. Eng tepa qismidamiz. To'g'riroq yana tepasi ham bor. Ancha o'tda anaqa yo'q. Asosiy manzara shu hovuz. Hovuzdan pasti dengiz ko'rinadi chunki u yoqdan. Allohni yaratgan tabiati. Ya'ni mashalloh desa ham bo'ladi. Bala ekmekler bak, balık at. Balık at. Aa, şunlara bak. Evet. Zeynep Nur, balık atsana onlara. Judayam chiroyli. Odam kam edi. Maza qildik. Odam kam bo'lgani ham yaxshi bo'ldi. Karantin boshlanishiga 2 kun qolganda вообще yaxshi narsa bo'ldi biz uchun. Maza qilib oilaviy dam oldik. Anchadan bir bunaqa parklarga, chiqatga bormagan edik. Pasti 1 yil bo'ldi, unaqa vaqt o'tkazmagandik. Inshaalloh bu yog'iga xayrlisi bo'lsin. Emirganda joylashgan bu park. Lokatsiyasini videoning tagiga tashlab qo'yaman.